Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, men Xavsov Kuzatib olayotganda. Bugungi obzorimizda Yunusobod tumani Zenit tiklanish mahallasida joylashgan 3.5 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoni umumiy kvadraturasi 390 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Xonalarning soni 6 ta. 3 qavatdan iborat bo'lgan bino qurilgan. Podvol 1-chi va 2-chi qavat. Hovliga kirish uchun alohida eshik va alohida darvoza o'rnatilgan. Navesi tegida 2 moshina sig'adiganlik joyi qoldirilgan. Eshik orqali hovliga kirganimizda imoratgacha bo'lgan yo'lini chap taraf va o'ng tarafida yashil hudud uchun ajratilgan joylari bor. Endi imoratning ichiga kiramiz. Birinchi qavatda hol, zal, mehmonlik uchun ajratilgan yotoqxona, oshxona va birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Imorat kirganimizda chap tarafimizda hol. To'g'rida zal, yonida mehmonlik uchun ajratilgan yotoqxona va imoratga kirganimizda o'ng tarafda oshxona joylashgan. Oshxonaga kirib kelamiz. Hovli tarafga qaragan oynalar o'rnatilgan. Va oshxonaning razmeri uzunligiga 6 metr va yengligiga 4.5 metrni tashkil qiladi. Zal razmeri uzunligiga 7 metr va yengligiga 6 metr. Kattagina zal. Va bundan tashqari kichikroq orqa hovli bor. Mana ikkita romga ahamiyat bersangiz, orqa hovli tarafdan zalga yorug'lik tushib turadi. Patologlarning balandligi 3.5 metr. Birinchi qavat uchun mo'ljallangan umumiy yuvinish xonasining ko'rinishi. Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kirib kelamiz. Bu yotoqxonaning razmeri uzunligiga 6 metr va engligiga 4.5 metrni tashkil qiladi. Har bitta xonada shkaf uchun mo'ljallangan joylari qoldirilgan. Ya'ni mebel yasatayotganingizda qiyinchilik tug'dirmaydi. Birinchi qavatda hol, oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi bo'ldi. Endi imoratning ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Imoratning ikkinchi qavatida 4 xona joylashgan va bitta hol. Hol qismidan balkonga chiqsa bo'ladi. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kirib kelamiz. Bu yotoqxonaning razmeri uzunligi 6 metr va engligi 3.5 metr tashkil qiladi. Bu joyda yana bitta yotoqxona. Bu xonani ham bolalar uchun mo'ljallashgan. Kattaroq yana bitta yotoqxona joylashgan. Ikkita yonma-yon bolalarning xonasi va uni oldida kattaroq yotoqxona. Bu yotoqxonaning razmeri ham uzunligiga 6 metr va engligiga 4.5 metr tashkil qiladi. İkinci qavat uchun umumiy yuvinish xonasining ko'rinishi. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kirib kelamiz. Bu yotoqxonaning ichida alohida
O'zining yuvinish xonasi joylashtirilgan. Ota-onalar yotoqxonasining ichida joylashgan yuvinish xonasini ko'rmiş. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonani razmeri uzunligiga 5 metr va eniga 4,5 metrni tashkil qiladi. Xol qismidan balkonga chiqiladi va ikkinchi qavatda hovlini ko'rinishi. 3 ta yonma-yon qurilgan uy, shundan bittasi sotilgan, hozirgi paytda 2-tasi sotuvda. Demek ikinci kavatta bitti kotta yine hol, tortta xona bo'ldi. İmoratda birinci kavatıda hol, oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona ve bitti yuvinish xonasi. Endi imoratda podvol qismiga tushamiz. İmoratda tegi butunlay yaxlit, bitti podvol qilingan yaxlit xona. Xohlagan yilicha o'zingizga moslashtirib olsangiz bo'ladi. Yani hozirgi paytda gipsa kartonlar bilan xonaga ajratish katta muammo tug'dirmaydi. Azgina joyini damashni kirateatr uchun, bilyard, tennisli stol yoki trenajyorniga moslashtirsangiz juda ham ma'qul bo'ladigan yaxlit xona. Bu joyda imoratni podvol qismida orqa hovliga chiqish uchun zinasi bor. Qo'shni devorlar 3 metr tashab imorat ko'tarilgan. Podvol qismini bir chekkasida katelniya uchun ajratilgan xona. Katelniyada italyanski kotel o'rnatilgan ve 200 litr suv sig'imiga ega bo'lgan gaz ve boiler. Demek ko'rsatgan joyimizda Yunusobod tumani Zenit tiklanish mahallasida 3,5 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 390 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. 3 qavatdan iborat bo'lgan bino qurilgan. Xonalarning soni 6 ta. Bu uyga qiziqadiganlar 99-856-780 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Uy narxini opisaniyaga yozib qo'yamiz.